Payg'ambarimiz alayhissalom bir kishini namoz o'qib, undan keyin bir duo qilayotganini eshitib qoldilar. Bir odam namoz o'qibdi, namozdan keyin quyidagi duoni qilyapti ekan haligi odam, sahoba. اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mana shu duoni qilyapti ekan. Ya'ni Qul huvallohu ahad ichidagi oyatlar bilan duo qilyapti. Ey Alloh, men sendan o'zga iloh yo'qligi, sen yakka yagona as-samad, tug'magan va tug'ilmagan, tenging yo'qligiga guvohlik berib so'rayman, dedi. Shunda eshitib payg'ambarimiz alayhissalom qarab aytdilarki: "Vallazi nafsi biyadihi", jonim qo'lida bo'lgan zotga, Allohga qasam ichib aytamanki, darhaqiqat ismi azam bilan so'radi. U bilan so'rasa beriladi, duo qilinsa ijobat qilinadi, dedilar.